7 million arzon chiqdi. Boshqalarga qaraganda mana shunaqa temir profil mahsulotni o'zim oldim, 7 million arzon chiqdi. 70 millionlik narsani menga 62,5 million, 63 million chiqarib berishdi. Shaxsan o'zim xarid qildim. Xo'p, aka, bitta profillar haqida ma'lumot bering, katta kichkinaligini, qanaqalari bor? Profillar 1,5ga 1,5 santimetrdan 15ga 15 santimetrgacha. Trubalarimiz eng kichkinasi 15lik deyiladi, diametri 1,5 santimetr. Eng kattasi 219, 21,9 santimetr bo'ladi diametri. Bitta mana shu narxini aytib keting, odamlar uchun ishonchli bo'lishi uchun. Bu profilimiz 80ga 40 deyiladi, qalinligi 1,65. 1 metri narxi 32 ming so'm. 32 ming 1 metr. 12 metr. 32 ming. Narx solishtirsangiz bo'ladi, любой joyda. Oqqo'rg'on склад da turibmiz. Солдатский, Do'stlik deydi, Boka deydi, Alimken, To'ytepa deydi. 10 millionlik narsa xarid qiling. Доставка sini mani nomimdan chiqsanglar, ichida qilib berishadi. 10 millionlik narsa olganingizda объем bitta ko'rsatib yuboring. Объем qaranglar, вообще ko'p. Xohlagan profilingizdan bor. Uncha muncha joyda bunaqa katta склад yo'q.